Ya Rabbim, makam ishlang. Shidda qiling, shidda qo'ying. Makam ishlang. Voy bola. Endi nima qilasiz endi? Endi nima? Katta shuncha deyman. Oh, молодец. Men qoyili. Qani, kattasini ko'taraman deyapti 8 kilolikni. Kishi bilan qo'lida xizmatni ko'tarsinchi. Ha? Ha? Voydo. Yine çekin. Hozir mana nima yeyishyapti, ko'ryapsan, nima yeyishini yapti? Hozir semirib ketganligini ko'rsatib, figurasini ko'rsatadi. Mana figurani ko'rsatgani yechinganda qo'rqib ketmaylar. Juda semirib ketgan, semirib. Siningiz molojna shikelat yomon ko'radi, yemaydi. Mana ko'rsatib hozir, ko'rasiz, yalang'och bo'lib figurani ko'rsatib qo'ysin. O'rtaga borib qorin qafaslarni ko'rsatib qo'y, o'rtaga borib. Mana o'rtaga borib, mana. O'rtaga. Ko'y shishasini nima qilarkan? İşemaganlarga sindirib qo'shib yuboring. Ko'pchilik ishlamayapti-da, bu shisha haqiqatmi yo'qmi? Shuning uchun ishamaganlar uchun shisha sindirib qo'shib qo'yib tomosha qiling. Ey yasha. Ne polvon? Qani, uzoqda. Qani uzoqda sizlar. Bir teras koyun beşi diyotgandi. Beşi diyotgan. Voy xudo. Hali yosh, o İlyas ko'tarsin. Yana elga chiqarasiz, yana elga. Alloh nasib qilsin. Hadi, gel. Mana sehrlab qo'yaymi, ha? Sehrlab. Ay, молодец. Endi qanday qilamiz? Yashayapsan, betim bilan yotaman deyapti. Hech narsa qo'rqmaydi bu. Ammo sizlar bunday bir qilib yurmanglar, yomon bo'ladi. Xavfli narsa. Qani bitimda yotsinchi. Necha yoshda? 8 yoshda Ziyodaxon. Mana atrofda bo'lsa boya xizmatda qarab turibman. Bunisi qarab turibdi. Ziyodaxon degan qiz bo'lsa, mana shu kelsa mana mashinani oldiga.
Hojimbey, men sizga aytdim. Yana bir yildan keyin ruxsat beraman, xudo xolasa. Akasini ko'taradi akasi. Ulug'besh, nimani mashina ko'taringizlarmi hozir? Shovchalanib kelinglar mashina tagiga. Bolalar o'tiringlar. Ziyodaxonni buyursa qarab turibdi. Men kesin Ziyodaxon. Adashib qolgan bo'lsa, mana buyursa qarab turibdi. Endi hamma o'tirsin joyida. Mayga o'g'lim. Mashina tagiga yetasiz. Ilyos, akasi. Ey o'g'lim. Ha? Moshinani tortamiz. Yosh bolani ishga buyurma, arkasida yurma deb aytmagan. Yo, kızım bu ne? Qadrdonlar, mana nevaram.